Assalomu alaykum, Instagram kuzatuvchilari. Sizlarni yana bir magazinimiz bilan tanishtirib o'taman. Bu magazinimizda ham juda ham katta assortimentda materiallarimiz bor. Tyullarga ham, qalinlarga ham yangili-yangili materiallarimiz bor, hurmatli kuzatuvchilar. Sizlarga mana qisqacha обзор qilib ko'rsataman. Mana. Mana tyullarimizni ko'ryapsizlar mana high-techga ham, mehmonxonalarga ham qilsanglar juda go'zal chiqadi. Toshli tyul, грек сетка. Narxi 40 ming so'm. Narxiga ham e'tibor berib qo'yasizlar. Bitta bu emas. Bizda hamma parda скидка berib oldi, hammasiga. Bu qanaqa mijozlarga desangiz, kelinga sepga oladigan mijozlar bo'ladi. 3 ta, 4 ta xonasiga oladi. Shularga bittadan, ikkitadan, uchtadan xonalariga скидка qilib qo'yib beramiz tyullarni. Zo'r narsalar olib qolishsin, arzon narxda olishsin. Klientlar xursand bo'lsa bo'ldi. U oxirgi ilib qo'yganmiz. Etakli tyul, 3D tyullar, вышивка li, toshli tyullar hammasini narxlarini 25 mingdan qilib qo'ydik. Mijozlar uchun 25 ming so'm. Xudo xohlasa kelsanglar, ishinglar chiroyli tarzda bitirib beramiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. Sizlarni hali bundan-da qiziqroq narsalar bilan tanishtirib o'taman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.